Dekolarning shunday iborasi bor. Ekin kun sanaydi. Bor mehr bilan qaralgan har qanday ekin turi vaqt kelib albatta o'zining samarasini beradi. Bu yilgi qish oydagi ob-havo Qoraqalpog'istonlik g'allakorlar uchun biroz sinovli keldi. Qishning qattiq kelganligi unib chiqqan har bir niholni betalofat olib chiqish uchun bor imkoniyatlar ishga solinmoqda. Bugun hududning qaysi bir tumanda bo'lmang, ekilgan g'alla maydonlari baravj rivojlanayotganligini ko'rish mumkin. Bunda albatta Dekonu fermerlarning tinimsiz mehnati, barcha agroteknik tadbirlarni o'z vaqtida amalga oshirganliklari samarasida vujudga kelyapti. To'g'ri, Qoraqalpog'istonda har qanday yerdan hosil olish, ko'chat yetishtirish juda katta mehnat talab qiladi. Yerga bir necha marotaba ishlov beriladi. Uning meliorativ ahvolini yaxshilashga asosiy e'tibor qaratiladi. Bugun qaysi sohani olib qaramaylik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni joriy qilishni davrning o'zi taqozo etmoqda. Sho'r yuvish jarayoni ham bundan mustasno emas. Hudud dekorlari asosan ana shu jihatlarga alohida e'tibor qaratadilar. Har bir jihati mavjud yer maydonlari kech-kuz shudyor qilinib, bir necha marotaba sho'r yuviladi. Qoraqalpog'iston Respublikasida 2020-2021 yillarda kuzgi qishki davrlarda jami 156 ming gektar maydonda sho'r yuvish tadbirlarini o'tkazish belgilangan. Shundan 23 ming gektardan ziyoda kuchli sho'rlangan maydon bo'lsa, 78 ming gektari o'rta va 55 ming gektari kuchsiz sho'rlangan maydonlardir. Bu borada barcha tumanlardagi ekin maydonlari kesimida sho'rlanish darajasi va sho'r yuvish tadbirlarini o'tkazish grafiklari ishlab chiqilgan. Shuningdek, janubiy hududdagi 50 qala, Beruniy, To'rkul tumanlarida bo'lganimizda lazerli tekislash ishlari ham avj palada ekan. Har bir dalada o'tkazilgan bu kabi yumushlar yerning samaradorligi-yu, uning har bir qarishidan unumli foydalanishda juda qo'l kelishini har bir dekon fermer juda yaxshi bilishadi. Beruniy, 50 qala, 4 kil rayonlarida 100 ming gektar yerda suv ta'minotini yaxshilash chora-tadbirlari belgilangan bo'lib, shu loyihaga asosan 16 ming gektar yerda lazerli tekislash va chuqur yumshatish ishlarini amalga oshirish belgilangan. Keyingi vaqtlarda suvni tejash texnologiyalardan kengroq foydalanish qishloq xo'jaligi chora-tadbirlari belgilanmoqda. Ayniqsa shu tadbirlarga asosan lazerli tekislashning ahamiyati nihoyatda katta. Har bir gektar yerda 25%gacha suv tejaladi. Hamda ishchi kuchi, texnika sarfi, yonilg'i moylash materiallarini sarfi kamaygan holda har bir gektar yerda paxtadan 5 sentnergacha, g'alladan 10 sentnergacha hosildorlik oshishi ilmiy asoslangan bo'lib, bu bizni Qoraqalpog'iston sharoitida nihoyatda katta ahamiyatga ega. Bugungi kunda 3 rayonda 100 lazer moslamali tekislagichlar 2 smenada ish olib bormoqda. Beruniy tumanida shu kungacha 2300 gektar, 50 qala tumanida 2010 gektar yerda, To'rtko'l tumanida 600 gektarga yaqin maydonda lazerli tekislash ishlari amalga oshirildi. 2021 yil sentabr oyida shartnomaga asosan tekislash ishlari yakunlanishi kerak. Shuni o'z vaqtida sifatli qilib bajarish uchun hozirgi kunda barcha imkoniyatlar mavjud. Xudo xolasa borliq imkoniyatlarni ishga salib, o'z muddatida loyihani yakunlashni sifatli qilib yakunlash chora-tadbirlarini ko'ramiz. Shu o'rinda bir ma'lumot. Hudud dekonlari o'tgan yili g'alladan mo'l hosil oldilar. Natijada Qoraqalpog'istonlik g'allakorlar 264 670 tonna don ishlab chiqarilib, shundan 98 264 tonna davlatga don topshirishga erishildi. Joriy yil hosili uchun fermer va dekonlar bor imkoniyatlarini ishga solishmoqda. Asosan Qoraqalpog'istonning iqlim sharoitiga mos va xos navlar tanlab ekildi. Jumladan Grom, Krasnodar 99, Zimnitsa, Gratsiya, Asir kabi yangi navlar urug'i qadaldi. Bugungi kunga kelib bug'doyni hollari kun sayin rivojlanyapti. G'alla parvarishda qish, bahor oylari mas'uliyatli davr hisoblanadi. Ayni kunlarda amalga oshirilayotgan agroteknik tadbirlar ana shu maqsad ro'yobi uchun garov bo'lib xizmat qilayotir. Joriy yil Qoraqalpog'istonda umumiy 53 ming gektar maydonga
g'alla urug'i qadalgan edi. Eng muhimi ekilgan dalalardan bir tekis nihol olindi. Hosilning ertaki sifatli va mo'l bo'lishi ayni kunlarda g'alla nihollarini har qachongidan ham e'tibor bilan parvarishga bog'liq. Shuningdek, Beruniy tumanida ham joriy yili 3800 gektar maydonda, Xo'jayli tumanida esa 2600 gektar maydonda g'alla yetishtirilmoqda. Har ikkala tumanlar fermer xo'jaliklari ko'zlangan hosil olish uchun bugundanoq o'z harakatini qilishmoqda. Dalalardagi g'alla nihollari barash va serhosil bo'lib bo'y cho'zayapti. Bugun hududning barcha joylarida ekinlarni mahalliy go'ng bilan ta'minlash, o'z vaqtida sug'orish va agrotexnik jarayonlarni hosil taqdirda muhim o'rin tutadigan tadbirlar dehqonlarning diqqat markazida turibdi. Beruniy tumanida 165 ta fermer xo'jaliklarida 3800 gektar kuzlik g'alla bug'doylari ekilib, ularni qishki sovuqlardan betalafat olib chiqish uchun 19000 tonna mahalliy o'g'it jamg'arishi rejalashtirilgan. Hozirgi kunda 18800 tonna, ya'ni 98% mahalliy o'g'it jamg'arishi amalga oshirilib, bu asosan kuzlik bug'doylarda shu qishki talofat sovuqdan saqlash maqsadida mahalliy o'g'itlarni jamg'arib borish ishlari amalga oshirilyapti. Bu ishlarni To'rtkul tumanida To'rtkul don aksionerlik jamiyati bilan birga tashkillashtirilib, mahalliy o'g'it chiqarish ishlari amalga oshirilyapti. Hozirgi kunda tumanning barcha bug'doy maydonlari bir martalik sug'orish hamda bir marta oziqlantirish ishlari amalga oshirildi. Dekoni fermerlar esa hosil taqdiri ko'p jihatdan ularning mehnatga bog'liq ekanligini yaxshi bilishadi. Taxiyatosh don korxonasi o'z navbatida tumandagi g'alla yetishtiruvchi fermerlar bilan shartnoma tuzib, mahalliy o'g'itlarni yetkazib berishmoqda. Texnika dekon qanoti Qoraqalpog'istonning har bir hududida agrotexnik tadbirlarni olib boradigan traktorlardan tortib, uni yig'ib terib oladigan kombaynlargacha shay qilib qo'yilgan. Bu esa hosilning nis nobud qilmasdan terib olishda dekon fermerlarga qo'l qanoat bo'ladi. Ijodiy jamoamiz bilan Elikala, Beruniy, To'rtko'l, Xo'jayli tumanlardagi mashina traktor parklarida bo'lganimizda yana bir bor amin bo'ldik. Bugun g'alla ekin maydonlarida shu taxlit ish qizg'in. Mo'l hosilga kafolat qo'yilayotgan palla. Unga aloqador har bir kishi sidqidildan mehnat qilayotir. Sirasini aytganda Qoraqalpog'istonlik g'allakorlar hosil sifatini va salmog'ini ta'minlashda ertaki va barakali xirmon yaratishda bugungi agrotexnik tadbirlarning nechog'liq muhim ahamiyatga egaligini yaxshi bilishadi. Dilorom Abdullayeva, Isfandiyor Begaydarov, Abush Jannazarov O'zbekiston 24 telekanali uchun Qoraqalpog'iston Respublikasidan tayyorlandi. We'll be right back.